Assalomu alaykum, Texna Gadget uz kanaliga xush kelibsiz. Sizdan Kamina Fazliddin va bugun Redmi K40S smartfon haqida gaplashamiz. Umumiyanda o'tgan yilgi taqdim etilgan Redmi K40ga o'zginasi, demak, qo'limdagi bu Redmi K40 Google bozorida Poco F3 nomidan chiqqan K40 S esa aynan mana shu K40ga davomchisi hisoblanadi va qanchalik aynan K40 olish kerakmi yoki Poco F3 yoki K40S olish kerakmi degan savollarga bugungi videoda javob berishga harakat qilamiz. Kelinglar, komplektini, unboxingini ko'rib chiqamiz. Redmi K40S smartfon tashqi o'lchamlarini ko'rsatsak, ushbu o'lchamlarda bitta ta'kidlab o'tadigan jihati bor. 707 mm ingichkaligi juda ham ingichka smartfonlardan biri. Ramkasi plastikdan, orqa va oldi Corning Gorilla Glass 5 shishasidan himoyalangan. Display haqida gapiradigan bo'lsak, AMOLED display bilan jihozlangan 667 dyum Full HD+, 1 dyumga piksellar soni 395 ppi, 120 Hz display yangilanish tezligi, HDR 10+ va yorug'ligi 1300 nit. Yorug'ligi umuman olganda juda ham yaxshi. Juda ham yorqin displeylardan biri AMOLED. Smartfon Android 12 va MIUI 13 grafik qobig'ida ishlaydi. Umuman olganda yomon emas, sababi ushbu smartfonda Snapdragon 870 o'tgan yilgi Redmi K40 yoki Poco F3 smartfonda xuddi shunaqa protsessorni jihozlangan edi. Bu yil esa Redmi K40S bundan yaxshiroq, kuchliroq protsessorni jihozlanish kerak edi. Lekin aynan ushbu protsessor o'zini stabil, yaxshi, juda ham yaxshi tomondan ko'rsatgani uchun Xiaomi smartfon sozi aniqroq Redmi smartfon sozi Redmi K40S ga ham Snapdragon 870 va Adreno 650 bilan jihozlangan. Ushbu protsessor throttling test natijasini ko'rsatsa yomon emas. PUBG Mobile'da grafik tezligini maksimal qo'yishimiz mumkin va 60 FPS da o'ynash imkoniga ega bo'lamiz. Afsus, ushbu protsessor lekin 90 FPS ni ham ko'taradi. Bu albatta PUBG Mobile va ushbu smartfon sozi mana shu protsessorni qanchalik moslashtirib gaplashilgani, kelishilganiga bog'liq narsa. Smartfon tashqi ko'rinishi Redmi K50 va K50 Pro dan unchalik katta farq qilmaydi. Va yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman, ushbu smartfonda xotira turlari zamonaviy tezkor xotira turlari shu sababli ishlashlarda hech qanaqangi muammo sezmadim. Operativ xotira turi LPDDR5, doimiy xotira turi esa UFS 3.1. Smartfonda qanaqangi xotiralar bor? 8128, 8256, 12256 va 6128 GB versiyalari bor. Biz O'zbekistonga yetkazib beradigan bo'lsak, 8128 GB versiyasini 330, 390 va 430 dollardan 12256 GB versiyasini yetkazib berishimiz mumkin. Ushbu narxga smartfon qanchalik yaxshi yoki yomon degan savol ham. Displey yaxshi AMOLED, protsessori Snapdragon 870 va kamerasi, aynan kamerasi alohida to'xtalib o'tishimiz kerak, sababi ushbu smartfonda 48 megapiksellik diafragmasi 1.8, optik stabilizatsiyaga ega bo'lgan asosiy kamerasining datchigi Sony IMX582 bilan jihozlangan. 8 megapiksellik keng burchakli va 2 megapiksellik makro kameralarga ega. 4K'da 30 FPS kechon, Full HD'da esa 30, 60 va 120 FPS kechon video olish imkoniga ega. Oldi kamerasi 20 megapiksellik, Full HD'da 30 va 120 FPS kechon video olish imkoniga ega. Shu joyda nima sababdan 48 megapiksel asosiy kamerasi va Sony IMX582 bilan jihozlangan aytib o'taman. Birinchi sababi ushbu smartfon Redmi K40S global bozorda Poco F4 nomidan chiqadi. Aynan Poco F4 dan bitta farqi bor. Bu ham bo'lsa kamerasi. Poco F4 da 64 megapiksel. U zo'rku, 48 dan ko'ra 64 yaxshi-ku deyishingiz mumkin, to'g'ri, lekin bu yerda boshqa tomoni bor. Poco F4 da 64 megapiksel kamerasi Omni Vision tomonidan jihozlanadi. 48 megapiksel Sony IMX kamerasi albatta sifat jihatidan Omni Vision dan ko'ra yaxshiroq. Hozir foto va video imkoniyatlarini ko'ramiz. Redmi K40S, Poco F3 yoki Redmi K40 Full HD 30 FPS. Endi teskarisi K40S da Full HD 30 FPS kecha ola oladi. K40 da esa Full HD 30 FPS, Full HD 60 FPS da ola oladi. Shunaqangi bir g'alati holat. Aynan K40S da asosiy kamerasida 4K da 60 ta ham, Full HD da ham 60 ta ola oladi. K40 yoki Poco F3 desa faqatgina 4K 30 FPS ta ola oladi, lekin oldi kamerasi Full HD 60 ta ola oladi. K40 desa faqatgina Full HD 30 FPS. Mana qanday holatlar ko'ramiz. Demak, qaysi biri siz uchun muhimroq, deb o'shani tanlashimizga to'g'ri keladi.
Muayyanda video imkoniyatlari ham, foto imkoniyatlari yo'lmas. Aynan $330 atrofidagi smartfon uchun Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, NFC va Type-C 2.0 bilan jihozlangan. Qora, ko'k, kulrang va yashil rangli versiyalari bor. Menimcha O'zbekistonda hamma qora rangini buyurtma qilsa kerak. Aynan bizning mijozimiz ham mana shu smartfonni qora rangini buyurtma qilganlar. Smartfonda 4500 mAh soatlik akkumulyator va 67 wattlik quvvatlash moslamasiga ega. 100% gacha bor yo'g'i 38-40 daqiqada quvvat berish imkoniga ega. Bu juda ham yaxshi ko'rsatkich deb o'ylayman. Ana $300 smartfon uchun. Ikkala smartfonni video va foto imkoniyatlarini ko'rdinglar, ayniqsa tungi holatda farqini qanaqadir miqdorda sezishimiz mumkin. Keling, ikkala smartfonni dinamiklarini eshitib ko'ramiz. Keling, birinchi aynan o'tgan yilgi, demak, smartfon Poco F3 yoki Redmi K40 dan boshlaymiz. K40s. Manimcha farqini yaqqol sezildi. K40S dinamiklari aynan K40ga nisbatan ancha emas, sezilarli yaxshiroq, juda ham bir katta farq sezilmayapti, lekin demak bu yilgi smartfonda albatta dinamiklari yaxshilashgan, dizayni ham yaxshilashgan, kamera jihatlari ham manimcha yaxshilashgan, lekin aynan o'sha protsessori, o'sha eski protsessor va xohu sintetik testda deysizmi yoki real hayotdami, ikkala holatda ham demak protsessorlari bir xil ishlaydi. Faqatgina aynan K40da bitta kamchiligi bor edi yoki Poco F3da, demak qo'ng'iroq qabul qilganimizda har doim ham nimagadir narigi tomonni ovozini eshitmasdik. K40Sda ham bu narsa bormi degan savol tug'iladi. K40S faqatgina uzoq muddat ishlatib ko'rganimizdan keyingina, demak bunda shunaqangi muammo bor yoki yo'ligini aytishimiz mumkin. Albatta K40 yoki Poco F3larda o'sha aynan quloqqa, demak smartfonni yaqinlashtirganimizdagi datchiklari, demak display o'shani yorug'lik datchiklari o'chirish kerak yoki o'chirmaslik kerakligini unchalik yaxshi tushunmasdim. Umuman olganda qo'lda o'tirishi va dizayni bo'yicha shaxsan menga K40S dizayni ham qo'lda o'tirish ham yoqdi. Narxlari albatta nisbatan qimmatroq, lekin albatta yangi smartfon bo'lgani uchun har doimgidek Redmi smartfon sozi, Xiaomi'ni sub-brendi qanaqa yo'l bilan, demak, smartfonlarni sotish biladi. Albatta Snapdragon 870 hali ham aktual, hali ham juda ham yaxshi bo'lgan protsessorlardan. Hattoki ko'pgina flagman smartfon sozda, aynan flagmandan keyingi quyib bo'lgan bir pog'onadagi smartfoniga ham Snapdragon 870 qo'yishyapti. Hattoki Black Shark 5 seriyasida ham, aynan Black Shark 5 o'zida Snapdragon 870 bilan jihozlangan. Albatta 5RS yoki 5 Pro lar boshqa kuchli protsessordan jihozlangan bo'lishiga qaramasdan, aynan 5 aynan flagman o'yinbob bo'lgan smartfon sozida ham Snapdragon 870 qo'llaniladi. Demak, Snapdragon 870 nisbatan kam qizish va kuchi yaxshigina bo'lgan smartfon hisoblanadi. AnTuTu'dagi ballari ko'rsatli yomon emas, lekin MediaTek'dan aynan
o'sha narx kategoriyasida, lekin bundan kuchliroq bo'lgan protsessorlarni taqdim etishni boshladi MediaTek kompaniyasi va ko'ramiz keyingi yil balki umuman MediaTekda bo'lgan smartfonlar juda ham yaxshi sotiladigan va umuman juda ham ko'pchilikka yoqadigan bo'lishi ham mumkin. Hozircha esa Snapdragon ayni 870 protsessori mana shu smartfonda va mana bu F3 yoki 240 dagi qo'llanilgan protsessori omadli protsessor bo'lib hisoblanmoqda. Ko'pchilik aytadi, nimaga aynan abzorlarda mana shu protsessorga katta e'tibor berasiz deb? Chunki protsessor bu bosh miya. Demak, har birta vazifani, xoho kamera ishlashi, batareya quvvat sarflanishi, displey o'zini yaxshi tutishi, o'yinlarda o'zini yaxshi tutishi, bu hammasi albatta protsessor orqali o'tadigan narsa. Shu sababli protsessor juda ham muhim o'rin tutadi. Buni aynan Samsung va boshqa smartfonlarni ishlatadiganlar unchalik protsessorga katta e'tibor berishmaydi. Aslida esa protsessor bu muhim bo'lgan jihatlardan biri. Albatta, videomizni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar va bizani xulosalarimiz, fikrlarimiz sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, juda ham xursandmiz. Demak, videoni shu joygacha ko'rib, bizga qanaqadir miqdorda qo'llab-quvvatlaganingiz bo'ladi. Albatta, yana ham ko'proq qo'llab-quvvatlayman desanglar, comment, like, kanalga obuna bo'lish va undan ham ko'proq bo'ladigan bo'lsa, ushbu videomni do'stingizga ulashsangiz xursand bo'lamiz. Demak, bizani Telegram, Instagram kanallarida kuzatish davom etinglar. Davom etmayotgan bo'lsa, albatta kuzatinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, assalomu alaykum.